Bizni kanalimizda yana Jigulilarni oldi, eng yaxshilari faqat bizni kanalda. VAZ 2106imiz. Xo'p, aka, yillari nechinchi yil buni? Yili 94. Yili 94-yil ekan mashinamiz. Holatlarni ko'rib turibsiz. Родной holatda, краска lar tekkan ukam deyishyapti. Motoriga keladigan bo'lsak, motor hol Motorlari 3. Motorlari 03 motor deyishyapti. Metan gazlarimiz nechtali metan gaz? 80 tali mumkin. 80 tali metan gazlarimiz, ham gaz, ham benzin deyishyapti, без отказ bemalol. Yaxshi, yaxshida kanalimizni ma'nosi endi yaxshi narsa hamisha yaxshi. Bu olganingizdan keyin, bizni kanaldan ko'rib, netib olganingizdan keyin ortiqcha muammosiz, ustaxona yuraman demaysiz, bemalol без отказ maza qilib mana yurasiz. Mana uni qarang. Minishga tayyorda aka, olasiz, u nomingizga o'tkazasiz, minasiz. Narxini nechi pul deyapsiz? 2400 dan tushib beramiz. Mana salon holatlarini ko'rib olishingiz mumkin. Mana nimaga? Telefoni o'chir. Ha, bo'ldi bu. Oh, salonlarimiz 06 torpeda, o'zimiz заводской torpedalari o'tadi degan bo'lsak. Telefoni o'chirib beryapti. Bosalik tag'i deydi. Motorlarni ovozini qarang, soatday sanayapti bu motori. Akalar, mashinamiz yoqqan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlari mumkin. Aka, telefon nomeringiz? 91 200 91 200 96 20.